Avvalim bor ki zun kelib qoryapti doir bo'lgandi. Xudoga shukr bizni ham xush ko'p bola xush bo'lding. Men ham xohlab biz ko'yindalarga inshaalloh shu yerga zun kelib bar guzar bo'lsin. Hamma timlar yaxshi chunki nimoyindi 5 viloyat tarkim yaxshi yaxshi bozuklarni olib kelgandilar. Xudoga shukr bizni ham sarsar yoshlar nimoyindi qoryapti. Xudoga shukr yaxshi bozuklar nomdor o'shanda bir hamma tarafdan shu hamma hisobdan barobar bozuklarni olgandilar. Xudoga shukr hamma 5 viloyat ham yaxshi bozuklarni olib kelgan. Xudoga shukr ko'p yaxshi futbol, jazob va ko'rinli futbol o'yini. Men avvaldan ham aloqam bor edi, chunki Poryovka zundi bozisi barguzar bo'lgan edi. Bu xotiraki o'zim Oqtaradanman, Vulsvoliy pashtin ko'taman. Bu xotiraki zundi bozisi barguzar bo'lganga keldingiz, tomoshaga keldingiz. Javonlarga inshaalloh ana shuroqim tavsiya ham bor ekan, shunda javonlar barzishga yo'l topsa bir mo'tallikdan boshqa bir diga kisb ko'rdan boshqa bir amali battan qo'l tarsan ham varzish ko'p bir yaxshidir, siyat badan va salomat dedi. Behisoya! Turnamentlar xo bilasiz Zul Shamol Afg'oniston albatta mezbon u shu musobaqalar viloyat Faryob bo'ladi. Bizlar xo Jazjon timidan Mazor kelgan, Samangon kelgan, Sarpul kelgan, Faryob shu 5 tim kelgan. Avvalin bor ki borga musobaqada Zul barguzar bo'lgan viloyat Faryobga. Va bizlar ba'zi viloyatlarga borgan, biz futbol qilgan, magam xeyli bir yaxshi mehmonnavozlik, yaxshi mardim, shavq keladi futbolga qaraydilar. Ya'ni voqiat lazzatbaxsh viloyat Faryobga futbol Zul Shamol sho'rga bir yaxshi mazasi bor. Shu musobaqada Zulga bilasiz, har qaysiga barguzar bo'lsa shu nuxba-nuxbalarini tim milliyga intixob qilsa va tim milliyimiz borsa va musobaqada Osiyoga bir yaxshi natija olib o'z bozikullarimizdan pesh kessin.